Do'stlar, 2026-yilning 1-fevralidan qariyb yana bir haftalardan keyin mamlakatimizda avtomototransport vositalaridan foydalanish bilan bog'liq qator yangiliklar joriy etilmoqda. Qonunchilik bilan ushbu xabarimni barcha avtomototransport vositasi bo'lgan tanish-bilishlaringizga maksimum darajada yuborib qo'ying, albatta foydali bo'ladi. O'zingiz uchun ham saqlab qo'ying. Quyidagi yangiliklar joriy etilmoqda. Birinchisi, ishlab chiqarilganligiga 50 yil yoki undan ortiq bo'lgan transport vositalaridan foydalanish, shuningdek ularni qayta ro'yxatdan o'tkazish taqiqlanadi va bunday transport vositalari davlat ro'yxatidan chiqarib yuboriladi. Ikkinchisi esa avtomototransport vositasi ro'yxatdan o'tkazilganligi to'g'risidagi guvohnomada mulkdorning manzili ko'rsatilishi talabi bor edi, bilasiz, hammangizga ma'lum. Endilikda esa mana shu talab ham butunlay bekor bo'linmoqda. Uchinchisi va eng muhimi esa do'stlar, avtomototransportni davlat ro'yxatidan o'tkazishda quyidagi 4 ta muhim hujjatni do'stlar vakolatli organlardan idoralar aro elektron hamkorlik qilish orqali olish imkoniyati yo'lga qo'yiladi. Birinchisi, avtomototransport vositasining oldi-sotdi shartnomasini. Ikkinchisi esa elektron onlayn auksionlarni tashkil etish aksiyadorlik jamiyati tomonidan berilgan auksion bayonnomalarni. Uchinchisi esa davlat ulushi mavjud korxonalar tomonidan ishlab chiqarilgan avtomototransportlarga beriladigan elektron hisob ma'lumotlari va to'rtinchisi eng muhimi do'stlar, avtomototransport vositasi mulkdorining ma'lumotlarini. Bu degani sarsongarchilik yo'q, ovoragarchilik yo'q, asabbuzarlik yo'q degani. Joriy etiladigan yangiliklarning huquqiy asosini aytib o'ting Akbar Shoh deydiganlar uchun aytib o'tmoqchiman do'stlar. 2026-yil 20-yanvardagi 11-sonli hukumatimizning qarori hisoblanadi. Mana bu yerda ko'rdingiz, Telegram kanalim chiqdi. Hujjatni to'liq matnini ushbu Telegram kanalimdan olib, ochib o'qib tanishib olsangiz bo'ladi. Do'stlar, qonunchilik sohasidagi mana shunday yangiliklardan o'z vaqtida xabardor bo'lish uchun Kaminaning ijtimoiy tarmoqdagi sahifalarini albatta kuzatib oling deyman. O'zingizni ehtiyot qiling.